assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar o'zbekiston yigirma to'rt telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan suhbatlarimizni ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz va aynan daqiqalardagi suhbatdoshimiz oila va xotin qizlar davlat qo'mitasi raisi o'rinbosari ra'no turdiboyeva bo'ladilar assalomu alaykum assalomu alaykum. xush kelibsiz kirib kelayotgan mustaqilligimizning 31 bir muborak bo'lsin prezidentimizning o'zbekiston respublikasi davlat mustaqilligining 31 yillik bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni yuqori saviyada o'tkazish to'g'risidagi qarorida bayram shukuhi jamiyatda har -hmm. bir oilaga kirib borishi kerakligini ilg'ash mumkin bu borada sizning fikringiz qanday ra'no Dar haqiqat har bir oila bu jamiyatning bitta bo'lagi va har bir inson albatta mana shu oilada yashaydi va faoliyat yuritadi man o'ylaymanki mana shu yurtimizning tinchligi osmonimizning musaffoligi avvalo bir shukuh bo'lib har bir oilada o'z aksini topadi mana shuning o'zi mustaqillikning oilalarga kirib borishi deb bilaman ertalab turib tinch yurtda uh, kunlik ish faoliyatini o'ylab bugun nima ish qilaman qayerga boraman uh, deb ko'ngli xotirjam bo'lib farzandlarini ta'limga berib yashayotgan fuqarolarimizga o'ylaymanki har kuni mustaqillikning shukuhi uh, kirib boryapti endi mm -hmm. bayram arafasida bu o'zgacha bo'lishi kerak shuning uchun har bir oila a'zosi bu mustaqilligimizning bizning eng ulug' eng aziz bayramimiz ekanligini mm -hmm. va bu xalqimizning qanday mashaqqati va matonati bilan qo'lga kiritganligini doimo his qilib turishi kerak deyman bu esa albatta tarbiya bilan singadi shuning uchun har bir oilada oila a'zolarida ota onalarda mustaqilligimizning mazmun mohiyatini yetkazib berish bizning vazifamiz hisoblanadi so'nggi paytlarda bizda har bir jarayonda inson qadri tamoyili yuksak o'ringa ko'tarilmoqda va aynan mana shu mustaqilligimizning o'ttiz bir yilligi tantanalari yurtimizda yangi o'zbekistonda el aziz inson aziz degan tamoyil asosida o'tkazilishi belgilab berilyapti va tabiiyki insonning azizligi elning azizligi bu oiladagi farovonlikka ham uzviy bog'liqdir zero oilada tinchlik xotirjamlik farovonlik bo'lsa jamiyatda ham xuddi shunday farovonlik tinchlik xotirjamlik va albatta eng asosiy rivojlanish bo'ladi demak bugun biz oilalardagi mustahkamlikni oilalardagi tinchlikni ta'minlashimiz lozim ekan shunday emasmi mamlakatimizda oilani mustahkamlash borasida juda katta ishlar amalga oshirilmoqda sababi yuqorida siz ta'kidlab o'tganingizdek agar oila tinch bo'lsa jamiyat tinch bo'ladi davlatimiz tinch bo'ladi shuning uchun bugungi kunda oilalarni mustahkamlash borasida mamlakatimizda juda katta ishlar amalga oshirildi mana shulardan biri man uzoqqa bormayman ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi martda oila va xotin qizlar bilan ishlash mahalla va nuronliylarni qo'llab quvvatlash tizimini takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmonning qabul qilinishi va bugun oila bilan shug'ullanadigan alohida bitta davlat organning paydo bo'lishi ya'ni oila va xotin qizlarni xotin qizlar davlat qo'mitasining tashkil etilganligining o'zi oilaga bo'layotgan mamlakatimizdagi katta e'tibor deb bilaman bugun endi bitta katta davlat tuzilmasi oilaning mustahkamligi bilan u oila a'zolarini u ayol ayolmi erkakmi farzandmi ularga yaratilayotgan imkoniyatlardan keng foydalanishi va to'g'ri yo'naltirish uchun katta bir davlat organining tashkil etilishi va faoliyat yuritilishi bugun man o'ylaymanki oilani mustahkamlashda qilingan juda katta qadam deb bilaman mustaqillik yillarida oila institutini mustahkamlash borasida qanday ishlar amalga oshirildi va bu amalga oshirilgan ishlarning natijasi qay darajada bo'ldi birgina mana shu oila va xotin qizlar davlat qo'mitasini tashkil etilganligining o'zi bu mahalladan tortib hmm. to uh, respublika miqyosigacha tizimni tashkil etdi ya'ni oila mm -hmm. uh, mm -hmm. mm -hmm. va xotin qizlar davlat qo'mitasining mahallagacha tizimi paydo bo'ldi bu viloyatlar hududiy tumanlarda shaharlarda va mahallalarda bizning oila va xotin qizlar davlat qo'mitasining vakillari bugun mahalladan tortib respublikacha tizimli ishni joyiga qo'ydi har bir mahallada bugun xotin qizlar faoli lavozimi joriy etildi va u oilalarni bugun hozir ayollar balansini tugatgan bo'lsa endi oila balansini o'rganishni boshlayapti ya'ni har bir oilaga kirib u oiladagi muhitni o'rganish va shu bilan birga bugun biz shunday bir tizimni yo'lga qo'ymoqdamizki xotin qizlar faoliga yordamchi qilib har bir ko'chada ko'cha ko'chaboshi faol xotin qizlarimizni demak jalb qilganmiz har bir xonadonga kirib chiqib u yerdagi ayollarimizning ga qaysi biri ijtimoiy siyosiy faollikka yordam berish qaysi biriga ijtimoiy himoyalash kerak qaysi birini kasbga o'qitib bandligini ta'minlash kerak umuman bironta ayolimiz e'tibordan chetda qolmaydigan tizimni bugun biz yo'lga qo'yib oldik va o'ylaymanki buning natijasi albatta mana shu mana endi 9 oylik bizni oldimizda turibdi yillik natijalarda o'ylaymanki o'sha salbiy ko'rsatkichlarni yo'qolishi shu ajrimlarning kamayishi xotin qizlar orasida zo'ravonlik tazyihning kamayishi ularning bandligini ta'minlash ijtimoiy himoyalash borasida bizning ko'rsatkichlarimiz natijalarimiz albatta ijobiy tomonga o'zgaradi so'nggi olti yilda xotin qizlarni qo'llab quvvatlash ularning manfaatlarini himoya qilish yuzasidan ko'rilayotgan chora tadbirlar va uning un samaralari nimalardan iborat bo'lyapti ra'no opa sizning bu boradagi fikrlaringiz oxirgi olti yilni oladigan bo'lsak birgina boquvchisini yo'qotgan ayollar borasida aytadigan bo'lsak o'n ikki mingdan ortiq ayollarimiz uy joy bilan ta'minlandi ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin qizlar borasida ayollar daftari uchun olti yuz yigirma ming nafar ayol ijtimoiy himoyaga muhtoj olti yuz mm yigirma -hmm. mingdan ortiq xotin qizlarimiz bugun daromad manbaiga ega bo'ldi mm -hmm. yoki aytaylik oxirgi uch yilda olaylik tadbirkorlik dasturlari doirasida besh mm -hmm. yuz qirq sakkiz ming nafar ayollarimizga imtiyozli kreditlar berildi ellik mm -hmm. yetti mingdan ortiq xotin qizlarimizga esa subsidiyalar ajratildi yigirma bir ming nafar ayollarimizga va bolalarimizga reabilitatsiya vositalari bilan ta'minlandi buning uchun yigirma milliarddan ortiq mablag' sarflandi qarang bu juda katta raqamlarda albatta mingdan ortiq xotin qizlarimizga jarrohlik operatsiyalarini o'tkazish uchun yigirma sakkiz milliarddan ortiq mablag' ajratildi bundan tashqari yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlash maqsadida bir yuz yigirma ikki mingdan ortiq yoshlarimiz bepul o'qitildi ehtiyojmand oilalarning qizlari uchun e ajratilgan grantlarni olasizmi mm -hmm. yoki mana oxirgi mayli uzoqqa bormaylik joriy yilning yettinchi martida qabul qilingan sakson yettinchi sonli prezidentimizning farmoni bilan bitta farmonni o'zida qirq ikkidan ortiq imtiyozlar o'z uh, aksini topdi bularni ichida ta'lim sohasida deysizmi tadbirkorlik sohasidagi imtiyozlar deysizmi kredit va subsidiyalar olish deysizmi yoki o'sha doktoranturaga magistraturaga qizlarimizga berilayotgan imtiyozlar deysizmi bilasizmi yaqinda bizga chet ellik hamkorlarimiz kelganda mana shu ta'lim borasidagi imtiyozlarimizni ko'rib uh, masalan misrdan kelgan hamkorlarimiz biz mana shu tajribani o'zimizda qo'llashimiz kerak deb ketishdi man aytib o'tgan qirq ikkita imtiyozning mevasini biz endi ko'ramiz mana hozirning o'zida aytaylik besh yil mehnat stajiga ega bo'lgan xotin qizlarga imtiyozli asosda davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishga berilayotgan tavsiyanomalarni mm -hmm. mana hozirgi kunda qanchadan qancha ayollarimiz bu imkoniyatdan bahramand bo'lishdi bundan tashqari it sohasida ikki ming nafar dasturchi qiz loyihamiz bor mm -hmm. hozirgi kunda qizlarimizni mana shu it sohasida o'qitish masalasi ham juda dolzarb turgandi mana shu loyiha ketyapti bundan tashqari olima ayollarni qo'llab quvvatlash borasida olima ayollar jamiyatini tuzish va unga uh, birinchi marta davlat tomonidan mablag' ajratib berilmoqda chunki shu paytgacha olima ayollar jamiyati jamoatchilik asosida tuzilardi va u faqatgina uni mablag' bilan ta'minlash masalasi nazarda tutilmasdi ixtirochi ayollarimiz ratsionalizator ayollarimizni qo'llab quvvatlash borasida ham turli loyihalar demak e'lon qilingan mustaqilligimizning o'ttiz bir yilligi yaqin va albatta mana shunday shukuh mana shunday bir mustaqillikning tarovati butun yurtimiz bo'ylab kezib yurgan bir fursatda yurtdoshlarimizga tilaklaringiz qanday barcha fuqarolarimizni eng ulug' eng aziz bayramimiz mustaqilligimizning o'ttiz bir yilligi bilan qutlayman va barcha fuqarolarimizga <imle> yangi o'zbekistonni barpo etishda faol ishtirok etishni tilab qolaman yurtimiz tinch osmonimiz musaffo bo'lsin mustaqilligimiz abadiy bo'lsin albatta inson qadri ulug'lanayotgan mana shunday bir davrda yashayotgan ekanmiz mustaqilligimiz abadiy bo'lsin hurmatli yurtdoshlar ayni daqiqalardagi studiyamiz mehmoni oila va xotin qizlar davlat qo'mitasi raisi o'rinbosari ra'no turdiboyeva bo'ldilar tashrif uchun sizga minnatdorlik bildiramiz yaqinlashib kelayotgan mamlakatimiz mustaqilligining o'ttiz bir yillik tantanalari barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin o'zbekiston yigirma to'rt telekanalini kuzatishda davom eting yana ko'rishguncha omon bo'ling